Bilasizmi, saharlikda yeyilgan bir bo'lak go'shtli nonni quvvati iftorligacha yetadi. Men sizga har doim o'xshab chiqadigan yumshoqqina mazali go'shtli nonni retseptini beraman. Har doim shu retsept asosida tayyorlab yurasiz. Xullas, 230 mg iliqdan ozgina issiq suv, 70 g eritilgan sariyog' yoki margarin, bir dona tuxum, bir osh qoshiq shakar, bir choy qoshiq tuz. Suyuq massamizni albatta tekshirib ko'ramiz. Iliqdan ozgina issiqroq bo'lishi kerak. 10 g drojjani solib, 450 g unimizni elakdan o'tkazib, yumshoqqina xamir qorib, oshirishga issiqroq joyga olib qo'yamiz. Ungacha начинка sini tayyorlasak ham bo'ladi. Начинка siga xohlasangiz qiyma, xohlasangiz go'shtni mayda qilib to'g'rasangiz ham bo'ladi. Birga ikki miqdorda piyozni mayda qilib to'g'raysiz. Ya'ni 150 g go'sht bo'lsa, 300 g piyoz bo'ladi. Ozgina yog', ta'bga ko'ra tuz va ziravorlar. Начинка miz tayyor. Ungacha xamirimizni oshib, toshib ham ketaman deb turgan ekan. Xamirimizni teng miqdorda ikkiga bo'lib, xuddi shu shaklda nonlarimizni yasab olamiz. Go'shtli nonni birinchi marta onam bolaligimda tayyorlab berganlar. Haligacha og'zimda mazza. Siz birinchi marta go'shtli non qachon yegansiz? Tugilishi xuddi videodagi. Ustiga atalangan tuxumni surib, xohishga ko'ra oq kunjutlarni sepib, oldindan qizdirilgan 180 gradusli duxovkada, albatta tepa pasti bilan yoqilgan bo'lishi kerak, 35-40 daqiqaga qo'yib pishirib olamiz. Qarabsizlarki, сочный, yumshoqqina, issiqqina nonlarimiz ham tayyor. Siz go'shtli nonni qaysi usulda tayyorlaysiz? Kommentariy yozib qoldiring, ayol qizlarga foydali bo'ladi. Kommentariyada jizzali non bilan piyozli nonni ham retsepti bo'lsin, menga ham foydali bo'ladi. Yurakchani ham qizartirib ketarsiz, a?